1.600.000 so'm. 1.600.000. Ha. Chiqasa ham şeyga olib chiqib ya. Olib chiqib ko'rsatamiz. Ha, olib chiqmasa yolg'onga o'xshab qoladi. Bo'ldi, olib chiqamiz. Bo'ldi. O'tkazmasdan boshidan oxirigacha ko'rib turasizlar akalar. Yemoq, ichmoq, sog'lik, salomatligiga garantiyalar berib sotiladigan joylar. Haqiqatan arzon narxlarda bo'lyapti akalar. Xudo xolasa, keyin narxi ham yengil. Mana kommentariyaga obunachi o'zlari yozsin. Arzon aka qimmat ekan deb realni gapirishaversin. Assalomu alaykum, Ismoilov kanali obunachilari, chorvashqizlar, qo'zg'olishqizlar. O'sha mashhur optimcha, arzoncha Mahmudjon akamiz qo'shilmaslar. Mingbuloq tomonda kelishingizda chap qo'lingizda joylashgan, Namangan shahrida kelishingizda akalar o'ng qo'lingizda joylashgan o'ta katta yirik qo'y fermalaridan biri. Akalar bu yerda kamida 300 bosh, 400 bosh, 1000 boshlab qo'y turadigan maskandamiz akalar. Kelasiz. Nima joy bor? Xaridorlarimiz yetarlicha. Baraka joyi. Bizga mas'ul kelaverdi akalar, endi birdaniga ko'rib oladi. Akalar video o'tkazmasdan boshida oxirigacha ko'rib turamiz, xudo xolasa. Like'lar bosib qo'llab qilsangiz sizlar uchun yaxshi video qilib berish kerak edi. Qo'limdan kelgancha hamma turdan bor ekan, sariq qo'zdagi sariq, qora qo'zdagi qora. Xullas barcha savdo ham qizg'in ketyapti. Hurmatli obunachilar, o'sha mashhur optimcha arzonchi Mahmudjon akamizni qo'yib beramiz. Bugun mana yaxshi qo'ylar video syomka qilish kerak edi, qo'ldan kelgancha. Sizlar bir dona like bosib, qo'llab tursalaring bo'ldi. Ma'lumotlarni Mahmudjon akamiz shaxsan o'zlaridan chiroylab olib berish kerak edi. Mahmudjon aka, Assalomu alaykum. Obunachilar, tuzumsizlar, sog'lig'ing yaxshimi? charchamadingiz aka? Boburjon, o'zingiz qalaysiz? Zo'r, mana shuncha qo'ylar deb javobsiz. Xudo xolasa, qo'ylar boradi. Mana shu o'zida uka bir Xudoga shukr, Allohga shukr, 400 bosh qo'zi turibdi. 400 bosh. Shu yerda, ha. Usbet qilaman desiz, hamma partiyasini chiqazib beraman. Siz vaqtim qisqa deyapsiz xolos. Ha. Qisqa degani uchun savdoni ham qisqa qilaman, ko'rasiz. Qo'ldan kelgancha aka, xudo xolasa qo'ldan kelgancha olib berish kerak edi qilamiz. 3-4 partiyasini ham qolganini Xudo xolasa, keyin narxi ham yengil. Mana kommentariyaga obunachi o'zlari yozsin. Arzon aka qimmat ekan deb realni gapirishaversin. Xudo xolasa maqsad sotish, men shuncha qo'ydim ushlab turmayman. Xudo xolasa nasib qilib tursa hozir tog'dan tushyapti. Ha, yana bir 350 bosh nasib qilsa keladi. Aha. Xudo xolasa bugun yarim tungacha yetib keladi. Yarim tungacha. Bulardan ungacha men tez sotib joyda bo'shatib qo'ydim. Xudo xolasa 750 ta 800 ta qo'y bo'ladimi shunda? Shunday. Soni esa birinchi partiyamizga aka. Buni soni 50 bosh. Soni 50 bosh. Lekin yana bor, shu qo'chqonacha vaqtda ichida. Aha. Shuni olgan ham usbek qilargohimiz. Keyin julli variant so'rayotgan obunachilarimiz ham ko'p. Ko'p. Shuni hisobiga vibr qilib qo'yganmiz. Xohlasidan julli, xohlasa bunga olingan. Hammasidan bor. Hammasidan bor. Hop, bu 50 tamiz yosh o'yinlar qanchaga beramiz? Ular 6 oy shahsabdoni so'radi. Janovar. Ichida 7 oylik ham bo'lishi mumkin. Unda realni 6 oylikda. 6 oylik yo'q qilib olishadi-da, bemalol. Hop, yerdan bir haftaga qanchaga beramiz Mahmudjon aka? 70 plus minus. Asla 70 plusu, 70 plus minus deb bilasiz, men bo'yaganda ham deb so'z o'tirmayman. Biz 5 tursam pasam Ha, aytasiz. shu. Hurmatli o'g'illar, 70 xursand lekin zo'r. Akalar va kalla o'slarga e'tibor berib qo'yasizlar-da. Mayda qo'zi emas, mayda barra qo'zi emas, tomon yaqin kelsa, keyin suyagi buzuq. Bular to'lka oldinga o'zgaradigan variantdan. Chunki onasi anchagan gancha bo'ldi. Har birini qulog'ini Qaytadigani qaytib bo'lgan, endi bundan buyon to'lka period oldinga o'sadi. to'ldirish kerak xolos. Variant, xudo xolasa. Janolar. Xo'p, buni yeb icharlariga, sog'lik salomatligiga Bizda yaxshi. Yana bundan barakadan keyin yana bir hafta sinab olishaveradi. Bir shariatda 3 kun. Ha. Lekin ba'zi endi odamgarchilik, savdogarchilik bir hafta bemalol vaqtaveradi. Ha? Hurmatli obunachilar, savdogar aka-ukalarga ham tavsiya qilib ketamiz. Soni o'ta seroq kelib, bemalol kelib, tanlab olib, tirikchilik qilsalaring bo'laveradigan variantdan xudo xolasa. Mahmudjon aka, endi bularni aka narx-navosini necha puldan qo'yib beramiz, xudo xolasa? Narxini bo'ladigan qilib qo'yilaveradi, xudo xolasa. keling mana. Qani? 3200 ham demayman, 3 million ham demayman. Hop. 3 millionga ozgina xayri qo'yib beraman. 3 million o'tib beradi. Lekin tanlab olishga 3 milliondan tanlab olishaveradi. Hurmatli obunachilar, chikin qilishni kerak yo'q. Dangal savdo, dangal savdo. Akalar, 32, 33, 34 dan qo'yib, undan keyin yana bir ikkidan savdolashimiz kerak yo'q. Chiqyapti lekin 32, 33 ham chiqyapti o'shancha akalar, lekin bizda emas. Bizda arzon bo'ladi. Mahmudjon aka haqiqatdan o'qituvchi birinchi qo'llardan kelib, bemalol ko'rib,
xarid qilib tanlab olib ketsangiz bo'ladi. Savdogar aka-ukalarga qaytarib o'tamiz. Tirishchilik qilsangiz ham bo'ladiggan variant. Imkoniyatingiz bo'lsa, o'sha boshida lakasalar ko'rsatib qo'ydik. Yana ekrandagi raqamga olib kelishsizlar, kelib bemalol lakasalar tashaverlar, kelib tepasini ko'rib olsalaring bo'ladi. Chunki qo'ylar sog'liq juda seroq. Bizda uzoqlashmaylar kelar oldinda keyingi partiyalar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga sariq ishqozlariga sariqlarni. Eng asosiysi eshitdinglar akalar. Buning ichida uncha arg'ochisi ham bor. Hop, Ma'murjon aka soni nechta? Buni soni nechta edi bolalar? 35 ta bor aka. 35 ta. Soni 35 dona. Hop, aka nechta qo'chqor, nechta sovg'a olib berdi? Hop, bo'lsa bir 15 ta urg'ochi chiqib qoladi. Aha. Bobirjon, urg'ochini qanday bilib olishim mumkin bunicha deyish mumkin-da, obunachilar. Mana so'lqi chap quloq turibdi-yu. Ha. Chap quloqni qarasa, ana yashil kraska bo'ladi, ko'p. Aha. Ko'p kraskasi bor, urg'ochi. Ha, mana shu urg'ochi. Mana janolarni qarang. Mana. Aytgan bor. Mana. Lekin nima o'sham kelsa. Ularda junini ham olib qo'ygan, o'zi mana tullashga kelib bo'lgan bular. Mana tullada boshlagan variantda. Hop, chap quloq, ko'p kraskasi borlar urg'ochi. Shu tomondan ham qo'sa bo'ladigan variant. Hop, Ma'murjon o'shaliklar chaka bo'ladi. Mana shu 5-6 oylik bular. 5-6 oylik atrofida faqat yunga olinmagan variant. Yunga olinmagan variant taqolar. Lekin qo'chqorda 20 taga 15 ta, lekin urg'ochini ham olib qo'yib olaman, qo'yib ko'paytiraman degan aytib ko'ramizga tavsiya qilamiz. Chunki urg'ochlar ham tikka dumba yaxshi holatdagi qo'yiladi. O'zi ketidan tuladi boshlabdi aka. Go'shini ham ko'ring. To'shdan oldidan tulovlari boshlangan. Mana shu quloqdagi kraska mana. Ko'k kraskasi bor, urg'och quloq qolasi. Hop, yerdan balandligini qanchaga beramiz, Ma'murjon aka? 70 nari ber, ha aka. Minus deydi. Minus ham bor, ochini aytib. To'g'ri. Hurmatli obunachilar, 70 minusga bemalol xarid qilsangiz bo'laveradigan variantlar xudo xolasa. Lekin bir so'z bilan aytganda imkoniyat bo'lsa, hammasini huzurga tortsangiz maza qilasiz. Hop, Ma'murjon aka. Bularni ham baribir yemoqchi bo'lish olishimizga garantiya bor. Shu so'z bo'yicha ketaveradi. Bir hafta bemalol boqishaveradi. Sijoniga mazkur qo'y lekin, ha. Hop, narxini nech bilan qilib beramiz aka? Narxini keling. Bir joyga olsin, Samarqandgacha dastlabkasi bor-ku. Buni narxini bo'ladigani uka. So'rashmaydan boshdan qo'sh 2 million 800 ming so'mdan bir joyga olsin. Mana. Hurmatli Tanlab obunachilar. olishadi, qo'chqorini pilusi bor. Aha, Sog'lig'ini ham tanlab olsa pilusi bor. tanlab olishga. Ha, tanlab olishga. Optimga 2 million 800 ming so'mdan bir joyga ursin mana. Bunaqa narx bo'lmaydi uka. Haqiqatan. Qanday kam? Hurmatli obunachilar, tavsiya qilamiz, Adusha akamizda arzon optim joy bo'lganligi uchun. Qo'yim ko'p sotishim kerak. Shu. Faqat 100 dona qo'yim bo'lsa bilaman, lekin shoshilmay, Ha. qo'yib sotaman. to'g'ri. Mayda 400-500 qo'y boradi. 500 qo'y bor. Kelar chon hisobiga ham tas ozgina qo'yib tez sotiladigan variant. Imkoniyat bo'lsa hammani torting. Hop, tanlab olishga kelishiladi, plyuslari bor xudo xohlasa. Endi plyusi bor narsani uncha minusini ham qilib beramiz, aka. Uka minusini ham gapiraman, minusi 4 dona. 5 ta 6 dona minusi bor. Ko'p emas. Lekin minusini ham minus bo'lib 200 ming so'mlik rassiyasi bo'lmaydi. 28 dan nima 2 million 700 dan xoh minus soliqdan bo'lsin, xoh minus qo'chqordan bo'lsin. Tanlab 5 ta chiqarib Ha, berasiz. 5 ta chiqazib beraman. Minusda 2 million 700 dan. Hurmatli obunachilar, 2 million 700 ming so'mdan xohlagan, pullar 5 tasini chiqarib beradi. Shu tomonga ahamiyat beramiz. 2 million 800 ming so'mdan akalar optim narxda. Hop. Ma'murjon aka. Endi aka tavakkal qilib o'rtasidan haydab olsa, optim narxga ketaveradi aka. Yo'q, qo'chqor solig'i bunachida. O'shani hisobiga aytibman, tavakkal aka. Mana misol uchun aralashyapti-da. Aralashyapti. Shuni o'rtasidan haydaysiz 15-20 tasini shu optim narxda. Bo'ldi. Ha, muammosi yo'q. Obunachilarchi iloji Ha. shu. Endi O'z- maqsad klient to'plash, maqsad sotish. To'g'risi gapda, Xudoga shukr mana chiqazyapmiz. Bugun olib ketgan odam bo'lsa, misoli, orqasidan ertaga yana bir ikkita og'aynisini olib kelyapti shu odam. Bo'lmasam bir amakisini olib kelyapti. Nimaga? Sabab narx arzonda aka. Narx yaxshi. Uka deydi, yo'qdi deydi. Mana yana klient olib keldim sizga deb. O'zi davi yana bitta ikkita yana o'zlari qo'shib ketishyapti. Xudo xohlasa aka, shunday bo'laversa, arzon bo'lgani yaxshi. Akalar xudo xohlasa like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Optim narx o'rtasidan shuni tayyorlashni haydab olsangiz ham ketaveradi. 2 million 800 ming so'm juda tushirolamiz. Garbonoslar kelishgan yaxshi. Hadi oyoq qo'yib qo'yib yo'g'oldi. O'zini shuni qilsak. Mana. Buni chiqazaversa 3,5 millionlab qo'shqorlar ichiga qo'yish bo'lsa bilmaydi misol. Ha. Ketaveradi ichiga. Optim kelgan optim sotiladi xudo xohlasa. Akalar bizdan uzoqlashmaydan oldinda keyingi partiyalarimiz.
Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga puli arzon yengildan so'ragan aka-ukalarimizga puli arzonlar. Akalar, rosa boqma qo'chqorlar. Gazni qo'shib yemini berib boqaversa xudo xolasa. Soni nechta Mahmudjon aka? Buni soni 55 bu ham, ha? Soni 50 dona. 50 dona, bitta ikkita kam bo'lishi mumkin. Yoshliklarcha aka. Bu ham 6 oy bular. 6 oy ham. Hurmatli obunachilar, 6 oy piyoq-piyoqda olaverasizlar. Yerdan birasiga qanchaga beramiz aka? Ham 70 plyus minusi bor. 70 plyus minusiga bemalol xarid qilsangiz bo'laveradigan variantda og'alar shu tomoniga ahamiyat berib turamiz. Xo'p, Mahmudjon aka buni narx-navosini ish bilan qo'yib beramiz aka. Buni narx-navosini buni ham deb qilamiz ku. Keling mana. Dangallardan kelib kelishsin obunachilarimiz ham. Siz ham so'ramaysiz-ku. Buni qarab turing. Bir joyga olaman desa 2 million 700 ming so'mdan Samarqandgacha xudo xolasa yetkazib beraman. Hop. Anam tanlab olaman uka desa-chi, plyus demayman buni 2 million 700 ming so'mdan tanlab olasiz mana. Duo qilib qo'yishadi aka. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, Malades deb qo'yishsin. gap yo'q. Hurmatli obunachilar, mana shu yerdan rahmat shu olqab qo'yasizlar. Bitta, ikkita, uchta oladigan obunachilarimiz ham hojona, hojatlar, pensioner aka-ukalarimiz, musofirdagi aka-ukalar, pul yig'ishni o'zi oson emas. Ashakalarimiz yig'ib turgan pullaringga mana bemalol optim narxda xarid qilsangiz bo'ladi. Bemalol 2 million 700 mingdan olgan qo'chqorlarni tanlab, xarid qilib savdolashib olsangiz bo'laveradi. Bitta narsa esimga tushib ketdi, hozir narx qo'ya turib. Aha. Nima degan savolga nima esingga tushdi deyishingiz mumkin-da. Hayitdan oldingi narx-navolar esimga tushib ketdi. Hayitdan oldin nihoyatda arzon bo'lganda, hayitdan oldingi narx-navolar bilan teppa-teng bo'lyapti hozir. Eski narxga qaytdi. Eski narxga, ha, qarangda, o'zim hozir biroq esimga kelib qoldi. Ha, hurmatli obunachilar, haqiqatan hayitdan oldin shunaqa narxlar chiqaradi. 26 dan hamma kam qo'yishyapti. Umuman hayitdan oldin haqiqatan 26-27 chiqariladi. Shunday, ha. Shuni olib tutpasda kamroq qo'zi bo'lyapti. Bitta yarimta bir pul kelib qolmasa bizga o'xshaganlar. Ha. Tutpasda kamda. Arzonchidan arzon qo'yiladi aka, xudo xolasa. Olaman degan kelganiga qarab sotamiz, to'g'rimi? Arzon kelgan arzon sotiladi, xudo xolasa. Eng asosiy, eng ma'qul kelgan joyga akalar tanlab oling, optim narsa tanlab oling. Ya'ni hammasini olaman deb telefon qiling, uncha-muncha xayriga ham yo'l qo'yib beriladi, xudo xolasa. Magazin bahosimiz aka. Ha, magazin emas, xayriga, lekin kam emas, xayriga. Xayriga deysiz, obunachilar bilishadi. Xudo xolasa. Maza qilishadi, voy, og'ayna, mana jonivorlarda qarang, mana ular. To'ldirsin shuni olib. Badani to'ldirsin. Akalar etlar ko'chib qolgan holat yaxshi, lekin uzunligi, gazi yaxshi. Imkoniyatingiz bo'lsa tepasi kelib ko'ring, qo'ylar 100 ga 100 yo'qadi, xudo xolasa. Akalar, bizdan hozir olishmanglar, oldinda keyingi partiyalarimiz o'ta serob, shuning uchun tez video qilib berishga harakat qilyapmiz. Ha? Bir dona like bosmadingiz, sal ham ko'rib o'tiribsiz, lekin like bosmadingiz. Bitta like bosib qo'ying. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga holat ihtiyoji sifat zo'r qo'yib olaman, qilib ko'paytirib olaman degan aka-ukalarimizga urg'ochilarni yaxshi, sog'lom variantda, xudo xolasa. Xo'p, bu yerda soni nechta Mahmudjon aka? 160 ta, Bobirjon. Soni 60 dona.